bismillahi va murjialar toifasi degani ular gunohi kabira <imitra> qilsa <imitra> hech qanday iymoniga ta'sir qilmaydi ya'ni inson iymonli bo'lgandan keyin masiyat zarar qilmaydi xuddiki kofir bo'lsa toat foyda bermaganiga o'xshab degan bir toifa chiqqan ular iymonda iymonni tarifida iymon nima deganda o'sha iymon alloh taologa ishonib qo'yishlik faqat bo'ldi keyin amallarni a'zolar bilan qiladigan amallarni umuman iymonni ziyoda bo'lishligiga noqis bo'lishligiga hech qanaqangi uni bir ta'siri yo'q deb aytishgan bunaqangi toifalar o'sha hoorijlar chiqqan paytlarda ularni aksi bo'lib chiqqan toifalar ahli sunna val jamoa toifasidan deyilmaydigan ya'ni bidatchi toifalar deyiladi ya'ni murjia degani u asli o'zi irjo degani taqir kalimasidan chiqqan arab tilida kechiktirishlik ya'ni amalni kechiktirishlik amalni tahqir qilishlik e, ya'ni xullasga aytganda amal shart emas e, iymon keltirib qo'ysa bo'ldi amal qilishlik shart emas degan odamlar ular aytishadiki iymon keltirgandan keyin zino qiladimi o'g'irlik qiladimi kishini molini keydimi aroq ichadimi nima gunoh qilsa qilaversin uni hech qanday ziyoni yo'q e, faqat iymon ki keltirgan bo'lsa bo'ldi deydi mana bu odam murjia deyiladi bularni zalolatda ekanligi butun jumhur butun ijmo bo'lganki ulamolarda ularni zalolat toifasi ekanligida allohu alam